Assalomu alaykum aziz do'stlar, yana bir bor qadr baland obunachilarimiz. Barchalaringizga omadlar tilaymiz. Inshaalloh dushanba kuniga o'zimizning o'yinda belgilaganmiz. Hozir sizlarga ushbu syomka qilib turadigan birodarimiz Alloyor do'stimizning ukalarini sizlarga tavsiya qilaman. Albatta 500 rubldan qo'ygan ikkita ajoyib va chiroyli tarzan Mercedes qo'ygan 500 rubldan inshaalloh chorshanba kuni final deyapti. Yaxshi niyatda o'yinga qatnashsizlar. Hozir salomlashib, albatta video obzorlarini ko'rsatib o'tamiz. Hammalaringizga omad. Dushanba kuni mening finalim bo'lsa, albatta inshaalloh avval xudo nasib qilsa, chorshanba kuni albatta 500 rubllik o'yin bo'ladi. Sana qilib beradi qotdi. Hammalaringizga chin dildan podbratskiy omad tilaymiz. Video obzorda kuzatib o'tingizlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan qadr baland obunachilarimiz. Barchalaringizga omadlar tilaymiz. Qayerda bo'lsangiz ham jigarlar jilmayishdan davom etib, birtadan like bosib qo'ysangizlar. Albatta ushbu birodarimizni ukamni tavsiya qilganim albatta kamarachimizning radno ukalari bo'ladi, ishonchli. Albatta reklama qilgan edik, podeshkalar uchun joy bor. Adil rahmat aytib o'taman, ko'rib turganingizdek, ikkita Mercedes, albatta maladoshni, albatta ko'ngil torsa ekrandagi nomerga bemalol 500 rubl. Nasibli. 500 rubl nasibli Tailand o'yinga qatnashasizlar. Afzal deselga qo'yib o'taman nomerini bemalol hozirning o'zida 3000 rubl talab o'yinga qatnash. O'zing gapir. Assalomu alaykum, namoz aynan. Tashkil hammalaringizga omadlayman. Katta rahmat. O'tgan marta zo'r paddashga bo'ldi o'yin. Ya'ni 17-chi o'yinimiz ketyapti. Nasib bo'lsa chorshanbagacha finalimiz. Agar bugun tugab ketsa bo'ladi o'yin. Ertaga bo'ladi. Ha, oqshom final bo'ladi. 500 bilet narxi 110 ta prizimiz bor. Opish qalsa biletimiz 1999 dana. Juda katta shansingiz va 500 rubl talab hozirning o'zi o'yinga qatnashsangiz bo'ladi. Telefon nomerlar shu ekranda turibdi. Sizlar banka Xurshid deb chiqadi. Taylab turib WhatsApp'dan chekni jo'nating. 110 ta prizing bundan boshqa 50 minglik, 100 dollarlik, 5 minglik to'lovga o'xshash bir qiyomat pul konvertlari APSN'da qo'yilgan polni o'ladingizmi? Sizga ikkita Mercedes sechkaman kompressor. Xalasangiz pulini desangiz sotib pulini beramiz. Sotib turib pulini beramiz. Qo'rqmay bilet talab qiling azizlar. Faqat keyin ana uni ham qo'ysin. Mashinalar avzori ham qo'ysin. Jilmagan holda kuzatib borasizlar. Hammalaringizga podbratskiy omadlar tilayman. Kuzatib bittadan like bosing. Zarab dushi. Up.